Okaga pul bermoqchimiz, ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jigar. Bir minutga maylimi sizni? Bir minutga. 1 dan 100 gacha yoqtirgan soningiz. Va alaykum assalom. Voy, uzr, ko'risha olmadim. Yaxshi, 1 dan 100 gacha yoqtirgan soningiz? 50 bo'lsa. 50-bir sizga oling, xohlagan tarafingizdan saning. Qani, ketdi. Do'stlar, qaranglar, hozir homiylarimizga подписка bosgan bo'lsalar, ushbu 20 million, oxirgi 10 ta videomizda хотя бы 3 ta donasiga like bosgan bo'lsalar, 100 dollar beramiz. Telegram va istoriyamiz uchun 500 ming so'mdan beramiz, do'stlar. Kimga hozir bizda aksiya ketyapti, живой obunachi kerak bo'ladigan bo'lsa, hozir bizda живой o'zbek obunachilarni 10 mingtasini atigi 250 ming so'mga o'tkazib beramiz. Sentyabrgacha shu aksiyamiz, sentyabrda narxlar ko'tariladi, shuning uchun ulgura olinglar. 950 gap bo'lishi mumkin. 20 ming so'm pul yutug'i yomon emas. Qarang, man sizga yana 20 million beraman agar Temur брат ga, Temur брат homiylariga подписка bosgan bo'lsangiz yoki oxirgi 10 ta videomizdan 3 tasiga like bosgan bo'lsangiz, 100 dollar beramiz. Undan tashqari yana yutuqlarimiz bor. Istoriya va Telegram kanallarimiz uchun 500 ming so'mdan. Tekshirsak bo'ladimi? Tekshiramiz. Temur gap yo'q, mana bor. O, подписка bosgan. Agar qarang, agar siz mana man подписка bosgan homiylarimga подписка bosgan bo'lsa, shu 20 million demoqchi edi. Voy, qarang, bosmagan ekan. Ozgina sizga bosgansiz. Bilasizlar, bizada homiylar tez-tez o'zgarib turadi. O'shaning uchun pul yutug'imiz ham katta. Shuning uchun tekshirib, doimiy ravishda подписка bo'lib yuring. Agar oxirgi 10 ta videomizda хотя бы 3 ta donasiga like bosgan bo'lsangiz, sizda 100 dollar pul yutug'i bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 5, ikkita yutuq. Agar yana bitta like, voy, gap, 100 dollar pul yutug'ingiz bor. Gap bo'lishi, to'rtta like bor, o'sha gap bo'lishi mumkin. Qarang, istoriyamizni ko'rmagan ekansiz. Istoriyamizni ko'rganingizda 500 ming so'm berardi 100 dollar orasida. Agar Telegram kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz, Telegram kanalimiz uchun ham yana 500 ming so'm beramiz. Qani, voy, Telegram kanalimiz по-любому подписка bosilgan gap. Bizani qanchadan beri kuzatasiz? Bir yilcha bo'lib qoldi, aka. Joningiz sog' bo'lsin, pul yutug'i uchun tabriklayman. Bu sizga va 500 ming so'm pul yutug'ini sanab beramiz. Sizga 500 ming pul yutug'i. Joningiz, o'yinimiz qalay? Haqqoniymikan? Haqqoniy. Shartlarni bajarish kerakmikan? Bajarish Joningiz kerak sog' ekan. bo'lsin, charchamang.